Zino katta gunoh ekanligini bilaman, lekin bu ishga bir bor qo'l urganman. Bugunda esa vijdonim qiynaladi. Zinokorga beriladigan jazoni bugunda qo'llab bo'lmaydi. Men o'z gunohimni qanday yuvishim mumkin? Buni erimga aytsammikin yoki yo'qmi deb ko'p o'ylayman. Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf janoblari bu borada qanday maslahat beradilar? Bu yerda, demak, so'z erlik bir ayolni zino qilganligi va zinoni e'tirof etayotganligi va bu gunohdan vijdoni azoblanayotganligi, erini oldida, demak, o'zini aybdor his etayotganligi ma'nosi kelib chiqib turibdi. Shu bilan birga albatta Allohning oldida ham katta bir gunoh sodir etganlik hissi tuyg'usi bo'lishi lozim olobid. Bunday holatda bizning bugungi sharoitimizda boshqa musulmon xalqlarning sharoitida ham gap shuki, xuddi shunga o'xshash savollar ko'pgina boshqa islom yurtlarida ham beriladi. Men o'zim shaxsan gazet, jurnallarda o'qiganman. Ba'zi bir radioda mana shu bizning suhbatga o'xshash mo'min musulmonlarni savollariga javob berilayotgan paytda mana shu xuddi shunga o'xshash savollar chiqib qoladi. Hozirgi sharoitdagi gap shuki, mana shunday paytda ho erkak bo'lsin, ho ayol bo'lsin, shaytonning vasvasasiga uchib, mana shunaqa zino deb atalmish katta bir gunohni sodir etgan bo'lsa, chin qalbdan tavba qilishi lozim bo'ladi. Chunki hozirgi kunda bu ma'nodagi shar'iy hukmlarni ado etish yoki shar'iy hukmlarni ijro etish ma'nosi yo'q, qiyin. Buni qilayotgan odamlar yoki taraflar yo'q. Mana shu ma'noda bugungi kunga xos javob shuki, bu to'liq shar'iy javob emas. Bugungi kunning javobi shuki, ana shundoq gunohga qo'l urib keyin afsus qilgan odam astoydil Alloh subhanahu va taologa tavba qilish kerak. Bo'lib o'tgan noxush amal, katta gunohga chin dildan nadomat chekish kerak va endi umr bo'yi mana shu narsaga umuman xayoliga ham uni keltirmasdan tavba bilan, tazarru bilan o'sha gunohini yuvish uchun Alloh taologa ko'proq ibodat qilib o'tmog'i lozim bo'ladi. Ana shunda u yog'i Alloh taoloni o'ziga havola bo'ladi. Kechiradigan Alloh taoloni o'zi. Bu gapni ammo birovga aytmaslik kerak. Mana o'zini majhul qilib, ya'ni bilintirmasdan, nomini aytmasdan savolni so'radimi, hukmni bildimi? Demak, birovga aytmaslik kerak, hech kimga aytmasdan bekitish kerak. Shoyatki Alloh taolo ham buni bekitsa degan umidda. Keyin haligi aytganimizdek, astoydil tavba qilish kerak. Gunohga chin qalbdan nadomat chekish kerak. Bu narsaga va boshqa gunohlarga umuman yaqinlashmaslik kerak va umr bo'yi Alloh taolodan mana shu gunohini kechirishini so'rab, ibodatlarini ato qilib, toza, pok yurishga harakat qilish kerak. Bu yog'i Alloh taoloni o'ziga havola bo'ladi. Parvardigor olam o'zi bunday gunohlardan ko'pchilikni asrasin va tavba qilganlarni tavbalarini qabul qilgan bo'lsin.